Men ham yeganim yo'q. Qarab yo'llagan. E, odam bo'lmaychi. Siz salqinchada uxlaysiz. Mollar issiqda turadi. Tur, mollarni salqinga olgin. Ha, ismimda ham Molbek deb qo'ymabsiz-a birdan, ha? Qayoqqa? Cho'milishga. Moldan bo'lganlar. Senlar darsingdan men cho'milishga ham borolmayapman. Sizlar mendan ko'p cho'milasizlar. Sizlardan emas, mendan mol dadi kelyapti. Ha, o'g'iltoy, qalaysiz? Rossiyada ishlar qalay ketyapti? Qani, bugun bir pul tashlab yuboringchi, mollarga yem xashak olish kerak. Ertaga emas, bugun pul tashlab mollarga yem xashak olib kelishim kerak, inson. Dada, tezdadan tashasin. Aytyapman, tez pulni tasha. Yo'q, tezda ilovasidan tashasin. Rossiyadan turib O'zbekistonga hech qanday komissiyalarsiz pul tashlasa bo'ladi. Uzkartmi, Humomi, qanaqa karta bo'lsa, eng zo'r kurslarda pul tashlasa bo'ladi. Agar mabodo kartangiz esdan chiqib ketsa, telefon raqami orqali ham tashlasa bo'ladi. Sen qayoqdan bilasan buni? Anov Rossiyadan kelgan Sobir aka aytdi. Menga ham pul tashlasin, anov to'ppa olaman. Sen mollarga qaragin. Tezda ilojini tashlab yuborgin. Hamma narsa shu mollarga. Bugun hammasiga nuqta qo'yaman. Buni bir tomchisi itni o'ldiradi, ikki tomchisi molni o'ldiradi, uch tomchisi nima qilasan o'zi? Ishing bo'lmasin. Bu uyda mol degan so'zni endi qaytib eshitmayman. Ich ozgina qoldi, ha, shunday. O'g'lim, bilaman, seni ham joningga tegib ketdik, mol, mol deb, lekin bu mollarni bekorga boqtirayotganimiz yo'q. Bularni sotib, sani to'yingni qilmoqchimiz, uylantirmoqchimiz. Ya, nima bo'ldi? Xotinsiz qoldim. Nadanli bu nadanli.